Bu haftadagi eng katta 70% скидка mizga e'lon beraman, o'rtoqlar. Ustida ko'rib turgan kiyimni ko'rsanglar bo'ladi. 280 ming, 350 ming sotilgan mana shunaqa двойка larimiz, har xil вязаный двойка larimiz bu yerda. Har xil тройка lar ham bor ichida. Xullas, hammasini 129 ming so'm qo'ymoqchiman скидка qilib, faqat tez olib ketishinglar kerak. Chunki уже bugun скидка ga tushdi, уже почти tugab bo'lyapti. Qaranglar, qaysi ряд, qanaqa modellarimiz bor. Mana bunaqa modellardan, bunaqa modellardan kirgan. Xohlasanglarchi, кюлот li model, xohlasanglar, yubkali modellarimiz ham bor. Mana вязаный двойка larimiz hammasi, yaqinroq kelib ko'rsaturasiz. Ko'ryapsizlarmi, qanaqa assallar bor ichida? Xullas, har xil modellarda olib kirganmiz. Bularni hammasini 129 ming so'mga chiqarib yuborganmiz. Bu отдел dagi hammasi. Mana qaranglar ranglarini. Mana shu yerda Loro Piano, yaqinroq kelib brendini ham ko'rsatib yuborsangiz bo'ladi. Made in Italia двойка bu, o'zini ремешок lari bilan birga berilyapti. Ремень larni ham ko'rsanglar bo'ladi. Oddiy брак ремень lar emas. Mana eng sifatli tovarlarimizni olib, hammasini, mana shularni hammasi 129 ming so'm. Kelinglar, bu yoqda mana bunaqa modellarimizni ko'rsanglar bo'ladi. Har xil modellarda, har xil расцветка larda olib kirib qo'yganmiz. 129 mingga mana shu двойка larimizni olib ketsanglar bo'ladi. Faqatgina tezda kelib olib ketishinglar kerak. Bu скидка miz onlaynga amal qilmaydi.